Hozir. Sizga kim kerak ekan, singlim? Dadangiz keraklar, bolam. Yana uygacha qalbingizni yetaklab keldingizmi? Ay, meni g'arbam bas. Bu dadamni problemasi ekan. Oyijon! Bobla bob, ana tomdagi antenani ko'rib bering. Bo'ldi, dada. Otash. Yoshlikdagi problemam ana shunday turibdi-yu, ha? Oyijon! Ha! Bitta takoy narsa kelib Adijonni so'rayaptilar. Nima? Sinfdosh, Nigor. Ya, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Kelsangchi, ke, ke. Ya, Nigor, yaxshi. Qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Ay, guldek bo'ladi. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Keling. Sinfdoshim Nigor. Qaynanangmi? Kallang joyidan, qanaqasiga qaynanam bo'ladi? Meni qaynanam emas, bu anavi kelinimni qaynasi. Biznikida yashaydi-da, uylari bitguncha turib turibdi. O'ylayapman. Prikolni ham tushunmaysiz. Kelinimni qaynasi. Hozir Nigor, kir. Chidasangiz bo'ldi, bo'g'la bo'lma, dadasi. Labidan pardoz.